Toshkent viloyati Zangiota tumani davlat xizmatlari markazining xodimi o'zganing ishonchiga kirib, yuqori lavozimda ishlovchi tanishlari orqali unga Toshkent tumanida joylashgan va davlat zaxirasida bo'lgan 10 gektar sug'oriladigan yer maydonini jami 24 million AQSh dollariga sotib olib berishini aytadi hamda yer maydoniga egalik huquqini beruvchi qarorni chiqartirib berish evaziga kelishilgan summadan 1.5 million AQSh dollarini berishini talab qiladi. Davlat xavfsizlik xizmatining Toshkent shahar bo'yicha boshqarmasi xodimlari tomonidan iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamentining hududiy boshqarmasi bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirda u oldindan 200 ming AQSh dollari olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindi. Boshqa holatda esa Toshkent viloyatining O'rta Chirchiq tumanida yashovchi 1972 yilda tug'ilgan muqaddam sudlangan shaxs firibgarlik yo'li bilan o'zganing mulkini qo'lga kiritish maqsadida 2021 yilda Bo'stonliq tumani hokimligi tomonidan mahalliy qurilish firmasiga investitsiya kiritish dasturi asosida ko'p qavatli turar joylar barpo etish uchun ajratilgan 4 gektar yer maydonini mansabdor tanishlari orqali xaridor nomiga rasmiylashtirib berish evaziga 2.5 million AQSh dollari talab qiladi. Davlat xavfsizlik xizmati va ichki ishlar vazirligi tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda u so'ralgan pul mablag'idan 200 ming AQSh dollarini olgan vaqtida ushlandi. Hozirda har ikki holat yuzasidan mazkur shaxslarga nisbatan Jinoyat kodeksining 168 va 28 orqali 211 moddalari bilan jinoyat ishlari qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.